Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Rejissor Zulfiqor Musoqovning Abdullajon filmidagi Abdullajon roli orqali muxlislarga yaxshi tanish aktyor Shuhrat Qayumov yana bir bor o'zbek filmida suratga tushdi. Film ijodkorlarining ma'lum qilishicha, mazkur yangi kartina Temur deb nomlangan bo'lib, u jangari janrda. Filmda bosh rollarni Alixon Taxallusi bilan tanilgan Nurmuhammad Husniddinov hamda Elyor Mahkamovlar gavdalantirishmoqda. Shuningdek, kartinaga o'zbek aktyorlaridan tashqari Gollivud hamda qozog'istonlik aktyorlar ham jalb etilgan. Filmning dastlabki suratga olish ishlari yilning yoz o'rtalarida Jizzax viloyatida boshlangan. Film rejissori Ayub Shahobiddinov. Ma'lumot uchun, Abdullajon filmi 1992 yilda ekranlarga chiqqan. Unda Abdullajonni taniqli operator Malik Qayumovning nabirasi Shuhrat Qayumov ijro etgan. Aktyor bugungi kunda operator sifatida faoliyat olib bormoqda. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.